اللهم إنا نسألك في سفرنا هذا البر والتقوى، ومن العمل ما ترضى. اللهم هون علينا سفرنا هذا، واطو عنا بعده. اللهم أنت الصاحب في السفر، والخليفة في الأهل. اللهم إنا نعوذ بك من وعثاء السفر، وكآبة المنظر، وسوء المنقلب في المال والأهل. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، مسافرني نماز نملي سلسلة في درس مزدام الترمس. بغن الله نيزن بلان ترتنش باب جنش فصل كرشامس جنش فصل خرخل transport vositalarida namoz o'qish sifati. Odatda hozir ko'pchilik safar qiladigan bo'lsa, shu zamonaviy transport vositalari orqali masalan safar qiladi. Shuni hukmlarini bilishga juda ham ehtiyoj katta. Shuning uchun asosan kishi safar qiladigan bo'lsa hozir yo samolyotda, yo kemada, yo poyezdda, yo maşinada safar qiladi. Demek samolyotda namoz o'qish joizmi, o'qilsa qanday o'qiladi, kemada namoz qanday o'qiladi, poyezdda qanday o'qish kerak, maşinada o'qish joizmi, o'qisa qanday o'qiladi va hokazo, shu masalalarga to'xtab o'tamiz. Ushbu fasl ostida 10 ta masala zikr qilamiz. 7 tasi samolyotda namoz o'qishga taalluqli bo'lsa, qolgani kemada namoz o'qish, poyezdda hamda mashinada namoz o'qishga taalluqli. Birinchi masala, havoda uchib ketayotgan samolyotda namoz o'qish hukmi. Saloha qiziqmi? Samolyot uchib ketayotgan holatda namoz o'qish hukmi nima? Ya'ni ko'pincha namoz vaqti inson o'sha samolyotda safar qilayotgan paytda, havoda uchib ketayotgan paytda namoz vaqti kirishi mumkin va bir joyga borib qo'nishidan oldin o'sha namoz vaqti chiqib ketishi mumkin. O'sha paytda hozir namoz o'qiladimi yoki yo'qmi, o'qish joizmi yo'qmi? Bu masalada ulamolar birinchi bo'lib shu samolyot chiqqan paytlarida, yangi chiqqan paytlarida ulamolar ixtilof qilishgan. Malikiy mazhab ulamolaridan ayrimlari samolyotda uchib ketayotgan holatda namoz o'qib bo'lmaydi deyishgan. Bu unga dalil sifatida Imom Buxoriy rahimahulloh sahihlarda rivoyat qilgan hadisni hujjat qilishgan. Demak, birinchi dalil hadisni dalil keltirishgan. Jabir ibn Abdulloh radhiyallohu anhu aytadilarki, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar: "Utiitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli." Menga o'zimdan oldin biron bir kimsaga berilmagan 5 ta xislat berildi. Musirtu birru'bi masirata shahrin. Bir oylik masofadan turib, dushmanni qalbiga qo'rqinch solish bilan menga nusrat berildi. Va ju'ilat liyal ardu masjidan mutahhara. Yer yuzi men uchun sajdagoh, masjid va oqlovi chiqib berildi, deb keyin qolgan 5 ta narsani oxirigacha sanaydi hadisda. Demak, asosiy ularni hujjati ju'ilat liyal ardu masjidan va tahura. Yer uchun, yer yuzi men uchun sajdagoh, masjid va oqlovi chiqib berildi deyilyapti. Demak, sajda bo'lish uchun inson peshonasini yerga qo'yish kerak. Ya'ni sajda qilinadigan joy bu yer deydi. Ammo uchib ketayotgan samolyotda sajda qilayotgan kishi yerga sajda qilayotgan bo'lmaydi. Hadisda esa yer yuzi sajdagohga berildi deyilyapti, deb mana shu hadisni hujjat qilishgan. Va ularning ikkinchi dalili, sajda so'zi arab tilida ya'ni lug'atni dalil qilishgan. Lug'atni dalil qilishgan, ya'ni arab tilida sajda so'zi nimani anglatadi? Wad'ul jabhati fil ard. Peshonani yerga qo'yish sajda deyiladi deyishgan. Sajda esa namoz rukunlaridan biri. Havoda uchib ketayotgan kishi peshonasini yerga qo'yayotgan bo'lmaydi. U havoda muallaq ketayotgan bir nimaga, samolyotga masalan sajda qilayotgan, samolyot ichida masalan sajda qilayotgan kishi bu yerga sajda qilayotgan bo'lmaydi. Sajda bo'lish uchun yerga peshonani qo'yish kerak deyishadi. Qosim ibn Abdulloh al-Qawnaviy Hanafiy mazhab ulamolaridan Anisul Fuqaha kitobida sajdani ta'rifida aytadiki, va fi shar'i wad'ul jabhati 'ala al-ardi 'ala qasdi al-ibada. Sajda degani shariatda
ibodat maqsadida peshonani yerga qo'yish bu sajda deyiladi. İbadet maksadı da peşananı yerine koyu secde değil adı deyip aynı yerine koyuş yorgu biri yaptı. Samuel'e tokuyken kişi peşanasını yerine koymuydu, amr mahal deydi. Yani başka ulamalar olsa, Halil, ahira şey muhtasar Halil yazgan şarkıda, amma şer'an fe akalluhu l-vacib, lusukum bil ardi ev mettasala biha, sutuhi gurfetin ev seliri haşab deydi. Secdenin en az miktarı, vacib bugün en az miktarı peşananı yerge ya ki yerge tegip turganlarsaga qo'yish deydi. Yerge ya ki yerge tegip turganlarsa yerge tutashib turganlarsaga qo'yish deb turib, masalan, biron bir xonani tomi, biron bir uyni tomi yoki yog'ochdan bo'lgan biron bir chorpoya bo'lsa, mana buni ustida masalan bir kravatga o'xshagan, chorpoyaga o'xshagan narsani ustiga chiqib, so'rining ustiga chiqib, masalan, namoz o'qiyotgan odam ham yerda o'qmayotgan bo'lsa ham, lekin ba'zi chorpoya o'sha oyoqlar bilan yerga tutashib turibdi. Yoki uyni tomiga chiqib o'qiyotgan odam ham yerda o'qmayotgan bo'lsa ham, lekin ba'zi bino yerning ustiga nima qilingan? Yerning ustidan qurilgan devor bilan yerning ustidan ko'tarilgan. Lekin samolyot unda emas dedi. Havoda muallaq dedi. Na yerga sajda qilmayapti, samolyotda sajda qilayotgan kishi. Na yerda sajda qilyapti va na yerga tutashgan narsaga sajda qilyapti dedi. Sajda bo'lish uchun yerga yoki yerga tutashgan narsaga yerga tegib turgan narsaga nima qilish kerak? Sajda qilgan bo'lish kerak deyishadi. Shuning uchun boshida o'sha nimalar chiqqan paytda ham havo sharlari bor. Misrda bag'a sayohat qiladigan joylarda havo katta havo sharida bir qancha odamlarni tepaga ko'tarib olib chiqib, xo'p namoz vaqti kelganda o'sha yerda o'shunda namoz o'qisa bo'ladimi? Hukm solah fil mintat yoki muntat deydi. O'shanda namoz o'qish. Ba'zi ulamolar shu joiz emas, chunki na yerga tegib turibdi, u havoda muallaq bo'lib turgan narsa. Na yerga sajda qilyapti, sajda qilayotgan kishi mana yerga tegib turgan narsaga sajda qilmayapti deb joiz emas deganlar bo'lgan shamolik emaslab ulamolardan. Samolyot ham ayni shu deydi. Lekin aksar ulamolar deyarli menimcha hozir xilof qolmagan bo'lsa kerak, samolyotda uchib ketayotgan holatda bo'lsa ham namoz o'qish joiz deydi. Namoz o'qish joiz deb bunga Hac surasining 18-chi oyatini dalil qilishadi. Alloh subhanahu taolo aytadiki: Alam tara anna Allaha yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ard wash shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash shajaru wad dawabu wa kathirun minan nas wa kathirun haqqo alayhi al azab. Ya'ni ko'rmaysizmi, Alloh subhanahu taologa osmonlar va yerdagi narsalar sajda qiladi. Sajda qilishini ko'rmaysizmi dedi Alloh taolo. Quyosh, oy, yulduzlar, tog'lar, dov-daraxtlar, hayvonlar va ko'p insonlar Allohga sajda qilishini ko'rmaysizmi deb turib, yerdagi yo osmondagi narsalar Allohga sajda qilishini ko'rmaysizmi degandan, demak, osmondagilar ham Allohga sajda qilishligi aytilyapti. Tabariy rahimahulloh mana shu oyatning tafsirida 16. مجلد 486 بيت تأتيك يقول تعالى ذكره لنبيه محمد صلى الله عليه وسلم ألم ترى يا محمد بقلبك فتعلم أن الله يسجد له من في السماوات من الملائكة ومن في الأرض من الخلق من الجن وغيرهم ديبت أي محمد قلبيز بلان كرب بالمدزم الله سبحانه وتعالى أصمان لردك فرشتلارو يردك جين وعندن باشك محلوقات لر سجد قلشن كرمدزم ديب تفسر قليبت ديمك أصمان ده farishtalar sajda qilishligi xabar berilyaptimi? Bundan nima tushuniladi? Sajda bo'lishi uchun faqat yerda bo'lishi shart emas ekan. Osmonda turib ham sajda qilsa sajda bo'laverar ekan degan narsa tushuniladi. Mana shu oyatni nima qilishgan? Hujjat qilishgan. Va endi avvalgi toifa ulamolarni daliliga javob berib, xo'p, yer yuzi men uchun sajdagoh qilib berildi. Degandan murod sajda qilish uchun faqat yer bo'lishi shart degani emas bu dedi. Balki yer yuzini qayerda bo'lsa ham namoz o'qish joizligi haqida joizligi aytilyapti xolos. Chunki nimani davomida ham hadisi davomida fa ayyu marajun min ummati adrakathu as-sala falyusalli. Ya'ni ummatimdan qaysi bir kishiga qayerda bo'lsa ham namoz vaqti kirib qolsa namoz o'qursin deyildi. Yani oldingi ummatlardan farqi bu Rasulullohga xos xususiyat qilib berilishini asosiy xususiyat qayerda bo'lyapti? Oldingilar muayyan bir ibodatxonalarda namoz o'qish kerak bo'lgan. Hamma joyda namoz o'qib ketaverish oldingi shariatlarda ruxsat berilmagan bo'lgan. Lekin Rasulullohga xos xususiyat qilib
berilgen narsa yeryüzüne hamması sajdaga hakkı berildi. Yeryüzünün qayerda bo'lsa ham namoz o'qish joiz. Bu degani sajda bo'lish uchun faqat yer bo'lish shartligi haqida gap ketmayapti. Balki yeryüzünün qayerda bo'lsa ham namoz o'qish sajda qilsa bo'laverishligi haqida gap ketyapti. Shunga demak ular keltirgan hadis hujjat bo'lmaydi. Mana yeryüzü menga sajdaga hukm berildi, demak yerdan boshqa joyda, ya'ni tepada, yuqorida yoki osmonda sajda qilib bo'lmaydi degan hukm olinmaydi bu hadisdan deymiz. Va buni yana nima quvvatlaydi? Ulamolar sajdadan asosiy maqsad İnsan en şerefli azasını ayak kıyım bilen yürüledigen cahaya, ayak kıyım bilen basıladigen cahaya koyuşu. Allah'a uzun haksanlığını izhar kılıp koyuşu, secdeden asasi maksat şu. Yani Şirbini, rahimahullah, etediler ki, Hatib-i Şirbini, Şafii mezhep ulemalardan, el-maksudu minhu, secdeden asasi maksat, vad'u eşrafil a'da ala mevati'il akdam. En şerefli azanı, insanın yüzünü, en şerefli azasını ayak kıyım bilen basıladigen cahaya koyuşu. Bu ise uşa haksarlıktı en yukarı bir görünüşü. Çünkü Buhuti rahimahullah dedi ki وَالسُّجُودُ غَايَةُ التَّوَاضُعُ Secde kılıç bu öte kemterlik, öte tavazu. Demek insanın özünü haksar tutuş. لِمَا فِيهِ مِنْ وَضَعِ الْجَبْهَ وَهِيَ أَشْرَفِ الْاَعْضَى عَلَى مَوَاتِ الْاَقْدَمِ Çünkü insan en şerefli yüzünü, işte beş anasını ayak kıyım bilen basıladigen cahaya koyuyabgenlik için. Ve Allah subhanahu wa ta'ala'ga en yakın buladigan payt ham nima deyildi? Sajda holati deyildi. Çünkü insan özünü en haksar tutgan holati o'sha holat. Faqominun fashtahidu fihi fi du'a faqominun an yustajaba lakum. Çünkü sajdada dua qilishga nima iloji boricha dua qilish harakat qilinglar. Ya'ni duoni ko'proq qilinglar dedilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Ijobat bo'lishga loyiqroq deyildi. Xullas mana shu ma'no. Ya'ni peshonani ayak kıyım koyadigan joyga koyuş, samolyotda o'qishda ham topiladi. Yani hozir samolyotda o'qigan odam to'g'ri yerga ayak kıyım, yani yerga sajda qilmagani bilan, baribir o'sha ayak kıyım bilan yuriladigan joyga sajda qiladimi? Samolyotda o'sha eng osti qismiga, ayak kıyım bilan yuriladigan qismiga sajda qiladi. Yani sajda qilish imkon bo'lgan joyda hozir namoz o'qisa, baribir o'sha ayni o'sha sajdadagi ma'no topiladi. Sajdadagi ma'no topiladi. Shuning uchun bu masalada o'sha jumhur ulamolarning so'zi kuchli. Ya'ni samolyot uchib ketayotgan holatda bo'lsa ham namoz o'qishda hech qanday haroj yo'q, bu joiz deyiladi. Maliki mazhab ulamolari Ibn Arafa rahimahullohni Hudud kitobida o'sha so'zini sajda nima degani, o'sha sajdani ta'rifida aytgan so'ziga tayanishgan, ya'ni samolyotda namoz o'qib bo'lmaydi deganlar. Shunga to'xtab o'tamiz, bu juda muhim bir joyi bor. Aytganlarki, sajdani nimasida? Sajdani ta'rifida Ibn Arafa aytadilarki, "Massul ardi va mat aw mattasala biha min sathi mahallil musalli kas-sariri bil jabhati wal anfi." Ya'ni sajda degani namozxon o'zi turgan joydagi yerga yoki yerga tutash yoki yerda turgan yoki yerga tutash bo'lib turgan narsaga, masalan chorpoyaga o'xshash narsaga peshona va burnini tekkizishi deyapti. Demak, sajda shariatda nima degani desa, namozxon o'zi turgan joydagi, o'zi qayerda turgan bo'lsa, o'sha turgan joydagi yerga yoki o'sha yerga tutashgan narsaga peshonasini yoki burnini tekkizishi bu sajda deyiladi deyapti. Mana shuni bazı maliki mezhep ulamalar olib turib, mana yerga yoki yerga tutashib turgan narsaga sajda qilinish kerak, ammo havoda muallaq bo'lib turgan narsaga sajda qilsa bo'lmaydi deyishgan. Endi buni Ibn Arafa rahimahullohni mana bu gaplarni Hududu Ibn Arafa, Sharhu Hududu Ibn Arafa shu kitobiga sharh yozgan Muhammad Ibn Qasim al-Ansori ar-Rassa' olim Ibn Arafaning gaplarini sharhlab aytadiki, nima uchun o'zi turgan joydagi yerga deb aytdi? Ya'ni sajdani ta'rifida Ibn Arafa nima uchun o'zi turgan min sathi mahallil musalli deb o'zi turgan joydagi yerga deb urg'u berib ketdi. Ishora bunda, bu gapida ishora borki, ila anna man kana mahalluhu bil ard. Kimni turgan namoz o'qiyotgan joyi yerda bo'lsa-yu, va sajada ala saririn bil ardi. Sajda qilgan paytda yerda turgan bir chorpoyaga sajda qilsa,
yani kravat için olsa genlerse sacda kısa leyse bi sacid sacda hagen bu miydi li ennehu lem yescud bi sathi mahalli musalli çünkü ayağı turgen cayda cayda sacda hagen yapkenliği için yani bana bu subhanallah biraz aldım nemada YouTube'da bir video görüp aldım bir kişi namaz oku yaptı yani aynı uşanı uşa halatka cevap buladı bu itte bir kişi namaz oku yaptı namaz maşinasını katta maşina orkada mesela açıp koyuyor eşiğini bagajını mesela açıp koyuyor da ki yani yük sasa buladı gen maşina hırlas namaz oku yaptı şu maşinasını aldı ki alıp durup yerde durup namaz oku yaptı yine ruku nakil yaptı secdeye kigen de ayağı bile maşinanın üstüne çıkıp alıp secde kılıp ki yine kayıtıp yerine çüşü alıp durup devam edip bu düşünce namaz oku yaptı. Yani aldı ağzı bir sürü durup dedi tasavvur kısayız. Şu tetike durup namaz oku yapsız o. Ruku niyem kılı yapsız da. Secde kılışı kigen de yerine secde kılma yapsız da sürünün üstüne çıkıp alıp durup secde kılıp. O şey, maşinasının üstüne çıkıp alıp yaptı da secdeni kılıp. Ki yine çüşü alıp yaptı. Namaz oku yaptı. Ağzı bana şu namazı sahih mi dese. İbn-i Arafa rahimahullah'ın tarifi göre sahihmez. Ne demek ediyse ayağı turgen cahaya secde kıl yapken yok. Ayağı yerde turuptu. Secde kıl yapken cahaya doğru bu yerge tekip turgen yani maşineyen bir yerge tekip turuptu ki o degen bilen ayağı turgen cahaya bilen secde kıl yapken cahaya bir bulma yaptı. Lakin özü yan maşinanın üstüge çıkarken de başka yapıdı. Yani özü ayağı bilen maşinanın üstüge çıkıp mesela yük maşinalarını üstüge çıkıyorsa yok. Ayağı turgen cahaya secde kısım ama yok. Lakin ayağı yerde turup özü tizası bilen ki maşinasının üstüge çıkıp yok öyle etkenimizde bir sorunun üstüge çıkıp alıp durup secdeni mesela soruya kısa yok ki yana durup ayağı, yani yerge çüşü yapıp durup yana devam etse bana bu miydi? İşte YouTube'daki video lavhada ustazlardan biri şu namaz dürüst mü asıl? Onda ki namaz okumasılık gereği dedi. Şu namaz okuyken kişinin kısaca namazını kürsatıp yapır yanıdı. Ama İbn-i Arafa'nın geplerden aynı hazır işte narsa alınadı. Sacda insan ayağı oturgen cahaya sacda kılış gereği. Ama yukarıya sacda kısa bu miydi? Hullas bu indi aynı hazır gibi mesela bizde namaz yoku. Lakin şu sacdanın tarifi de şu cahaya ayıp geçişken. Özü türgen namaz kan, özü türgen cahaya yerge başını koyuşu. Ya ki peşanasını koyuşu bu sacda değil adı deyip geçişken. Hapkingi ikinci masala. Samolyotda namaz okumoqchi bo'lgan kishi qanday qilib tahorat oladi? Xo'p, ulamolar aytishadiki, tahorat ulamolarning ittifoqi bilan namoz shartlaridan biri. Demak, tahorat olishga imkoni bo'lgan kishi tahorat olishi kerak. Va samolyotlarda odatda bunga sharoit bor. To'g'ri, qiyinroq bo'lsa ham, odatda o'sha tahorat qilinadigan joylar juda ham tor bo'ladi samolyotlarda hokazo qiyinroq bo'ladi. Lekin imkon bor, yo'q emas. Suv bor. Ozgina qiynalib bo'lsa ham tahorat olish imkoni bormi? Tayammumga o'tmaydi. Demak, tahorat olish kerak bo'ladi. Mabodo tahorat olishga qodir bo'lmasa-chi? Aytaylik, yo kasalligi sababli yoki yurib borib o'sha yerda masalan tahorat olishga imkoni yo'q bo'lsa va hokazo nimadir sababga ko'ra tahorat olishda imkoni bo'lmasa, unda Hop tayammum qiladi. Hop tayammum qanday qiladi samolyotda? O'zi bilan birga masalan tuproq olgan bo'lsa yoki biron bir yer jinsidan bo'lgan bir narsa bo'lsa, o'shanga tayammum qiladi. Lekin bo'lmasa-chi? Shunday samolyotni nimasiga urib nima tayammum qilsa bo'laveradimi? O'tirgan joyda samolyotni devorga masalan urib tayammum qilsa bo'ladimi? Tayammum qilinadigan narsa yer jinsidan bo'lishi kerak. U samolyotni nimasi qoplab turgan modda bu nimadan emas, yer jinsidan emas. Hop, o'tirgan joyingizga bir urib chang chiqadi desangiz ham o'zi chang chiqmaydi u samolyotda. Chang topish qiyin. Masalan, odatda mijozlarni olib kelib, keyingilarni nima qilishdan oldin yaxshilab tozalab, artib, boshqa qilib, keyin o'tirilgan bo'ladi. Ittana chang topasiz, na boshqa topasiz. Xullas, o'zingiz bilan birga tayam qiladigan bir narsa olgan bo'lmasangiz, odatda tayam qilishda imkoni bo'lmaydi. Unda nima qilinadi? Tahorat qilishga imkon bo'lmasa, kasalligi sababli masalan, imkon bo'lmasa, o'qimay qo'yaveraman. Yo'q, vaqt sharti muqaddam qo'yiladi deydi ulamolar. Buni nima deyishadi? Faqidut tahorayn, mas'alatu faqidit tahorayn
suvni ham tuproqqa ham topmagan yoki suv bilan tarat olishga ham tuproq bilan tayammum qilishga ham imkoni bo'lmagan kishi nima qiladi desa, ixtilof bor ulamolar nazarida, to'g'rirog'i o'sha holatda bo'lsa ham o'qiydi. Shu taratsiz holatda bo'lsa ham namoz o'qiydi, vaqtdan chiqarib yubormaydi, bo'ldi. Keyin manzilga yetgandan keyin suv bilan tarat olish imkoni bo'lganda qaytib o'qib oladimi? Ba'zi ulamolar qaytib o'qib oladi degan, to'g'rirog'i qaytib o'qish ham shart emas. O'sha holatda o'qigan namozi kifoya. Lekin bu aytganimizdek suv bilan tarat olishda imkoni bo'lmagan kishilar uchun va tayammum qiladigan hech narsasi topmasa, yer jinsidan bo'lgan hech narsa topmasa, shu holatda bo'lsa ham o'qiydi. Xuddi shunday masalan deylik, uzrli ayollar poklansa, samolyotda bo'lgan holatda poklandi. G'usl qilishga sharoiti yo'q endi. Endi aniq endi g'usl qilishga sharoiti yo'q samolyotda. Odatda bo'lmaydi. Endi xos bir masalan samolyotlarda bo'lmasa, odatda g'usl qilishga sharoit bo'lmaydi. Yoki kimdir uxlasa-yu, ehtilom bo'lib qolsa samolyotda. Keyin g'usl qilishga imkon yo'q. Unda nima qiladi? Tayammum qilish kerak. Xo'p, tayammum aytganimizdek, na yer jinsidan bo'lgan narsa topmasa, na changi bor bo'lgan narsasi bo'lmasa, endi iloji yo'q, o'sha holatda bo'lsa ham namozini o'qiydi, vaqtdan chiqarib olmaydi. O'sha holatda bo'lsa ham namoz o'qish kerak bo'ladi. Xo'p, uchinchi masala. Samolyotdagi namozxon haqida qiblaga yuzlanish sharti topiladimi yoki yo'qmi? Hozir namoz shartlaridan biri tahorat, uni o'tgan masalada aytdik. Yana bir namozning shartlaridan biri qiblaga yuzlanish. Xo'p, qibla qaysi tarafdaligini yo masalan so'rab, yo bo'lmasa o'sha nimani o'zida masalan gohida ko'rsatadi va samolyotlarda qibla qaytaligi ko'rsatib turilgan bo'lsa yoki so'rab bo'lsa ham yoki kompas shunga o'xshagan narsalar bilan qaytaligini bildingiz ham deylik. Lekin tepada uchib ketayotgan kishi o'sha qibla tarafga qarab o'qisangiz ham qiblaga yuzlanayotgan deyiladimi yoki yo'qmi? Ya'ni qiblaga yuzlanish uchun ya'ni yerda o'sha Ka'ba tarafga qarab o'qish shartmi? Ya'ni tepaga hozir masalan mana shuni Ka'ba desak, yerni qaysi tarafida bo'lsangiz ham Ka'ba tarafga yuzlansangiz, siz baribir o'sha Ka'baga yuzlangan bo'lasiz. Lekin samolyotda tepada uchayotgan kishi o'sha qibla tarafga nima qilsangiz ham, qibla tomonga qarab o'qisangiz ham, siz Ka'baga qarayapsizmi yoki o'sha qibla tarafdagi havoga qarab, bo'shliqqa qarab o'qiyotgan bo'lasizmi? Bu qiblaga yuzlanish sharti amalga oshyaptimi yoki yo'qmi shu bilan? Mana bu masala masalasida ulamolar Ka'ba tomonga qarab yuzlanib namoz o'qigan kishi bo'ldi, Ka'baga yuzlanib o'qiyotgan kishi hisoblanadi. Ya'ni shart emas yerda bo'lib nima Ka'ba tomonga yuzlanib o'qishi. Balki yuqorida bo'lsa ham, aytganimizdek o'sha samolyotda bo'lsa ham Ka'ba tomonga yuzlansa, shu Ka'bani nima Ka'bani ustidagi nima tepa tarafdagi bo'shliq tarafga qarab masalan yuzlangan bo'lsa, shuni o'zi kifoya deyishadi. Shuni o'zi kifoya. Chunki ulamolarda qoida bor. Al-hawa'u tabi'un lil qaror dedi. Yoki hukmul hawa ila ananis sama hukmul bina deyishadi. Ya'ni al-hawa'u tabi'un lil qaror degani, ya'ni har bir yerning osmoni o'sha yerning hukmini oladi, qisqacha qilib aytganda. Har bir yerning osmoni o'sha yerni hukmini oladi. Yoki aytish mumkinki, masalan, binoning ustidagi bo'shliq to osmonga qadar o'sha binoning hukmida bo'ladi. Ya'ni Ka'ba turibdimi? Shu Ka'bani yuqori tarafidagi bo'shliq to osmongacha shu Ka'bani hukmida bo'ladi. Siz ayni yerda turib Ka'baga qaramasangiz ham, tepada turib Ka'ba tarafga qarasangiz, shu Ka'bani ustidagi bo'shliq to osmongacha Ka'bani hukmini oladi. Shuning uchun ulamolar masalan bir yer masjidni vaqf qilingan bo'lsa, masjidni yeri vaqf bo'lgandek, masjidni tepa tarafi ham vaqf degani deydi. Kimdir kelib masjidni tomiga masalan uy qurib olib yashayman desa, u go'yoki masjidda yashayotgan bo'ladi. Go'yoki masjidda yashayotgan bo'lib qoladi. Va hokazo masjid hukmini oladi, chunki nima mana hozir hajga umraga borganlar ikkinchi qavatda tavof qilamiz, sa'y qilamiz. Uchinchi qavatda gohida tavof sa'y qilinadi. Uchinchi qavatda tavof qilayotgan odam yerda Ka'bani atrofida aylanmayapti, tepada aylanyapti. Tepada aylansa ham nima? Xuddi Ka'bani atrofida aylandi degan bo'ladi. Chunki hukmul hawa tabi'un lil qaror deymiz. Havoni hukmi o'sha aytganimizdek, binoning ustidagi bo'shliq to osmonga qadar o'sha binoning hukmini oladi.
Biron bir yer vakıf qilingan bo'lsa, o'sha yerni osmoni ham vakıf degani. Osmonigacha bo'lgan bo'shliq vakıf degani. Masjid bo'lsa, o'sha osmonigacha masjid degani. Shu Ka'bani aytayapti, tepasidagi bo'shliq ham osmongacha Ka'ba degani. Demak, siz yuqoridan turib yuzlansangiz Ka'ba tarafga, o'sha Ka'baga yuzlandi degani. Va ulamolar va bunga yana dalil, ulamolar ijmo qilishgan. Abu Qubays, Jabalu Abu Qubays tog'ida nima qilish namoz o'qish joizligiga ulamolar ittifoq qilishgan. Vaholanki o'sha tog'ga chiqib, Makka'dagi Jabal Abu Qubaysga chiqib o'qigan kishi Ka'badan yuqorida bo'lib turib, Ka'ba tarafga qaralsa ham yuqoriroqda bo'ladi. Ka'bani o'ziga qaragan bo'lmaydi. Shuni sahih deyishgan, hech kim masalan shu tog'da turib Ka'baga qarab yuzlanib namoz o'qisa bo'lmaydi demagan. Demak, Ka'ba tarafga yuzlansa shu shartni ado qilgan bo'laveradi. Ya'ni ayni yerda turib yuzlangan bo'lishi shart emas. 4-chi masala, samolyotda namoz o'qimoqchi bo'lgan kishi namoz vaqti kirganini aniqlab olish zarurligi. Ya'ni bu endi vaqt sharti. Namoz vaqti kirishligi bu namoz shartlaridan biri. Demak, inson tahorat olgan bo'lish kerak, qiblaga yuzlanish kerak dedik va namoz shartlaridan biri namoz vaqti kirgan bo'lish kerak. Endi aynı shu shartga alohida urg'u berishimiz samolyotdagi namoz o'qmoqchi bo'lgan kishi uchun. Chunki gohida yuqoriga samolyot ko'tarilgandan keyin yerdagi namoz vaqti bilan tepadagi namoz vaqtining farqi bo'ladi. Ba'zilar samolyotga o'tirib, tepaga chiqib olgandan keyin ham bunday qaraydi, ro'zador bo'lsa ro'za ochish vaqti bo'ldi-ku deb, vaqti ro'zani ochib yuboradi. Qarasa bu quyosh botar tarafga qarab uchayotganligi uchun quyosh ko'rinib turibdi. Hali quyosh ko'rinib turib, og'zini ochorgan bo'ladi. Nimaga suyanadi? Yerdagi taqvimga suyanib, O'zbekistondan masalan Turkiyaga qarab uchayotgan bo'lsa nechtasi so'radi? Nechta so'radi, ro'zani ochib yuboribman, qarasam hali quyosh botmagan deyapti. Tepaga chiqib qaralgandan keyin hali quyosh botmagan bo'lib ko'rinadi. Demak, namozda ham, ro'zada ham kerak bo'ladi. Namoz vaqti kirganini ta'kidlab olish kerak. Namoz vaqti kirganini ta'kidlab olish kerak bo'ladi. Ya'ni eng asosiy bu yerdagi aytganimizdek, bu shartga alohida urg'u berishimizning sababi yuqoridagi kishi bilan pastdagi, ayni shu joyni pastidagi kishini haqida namoz vaqti kirishida farqi bo'ladi. Farqi bo'ladi. Bada'yus Sana'i kitobida Kasani rahmahulloh 2-chi mujallad 83-chi betida quyidagi hikoyani keltiradi. Huqiya an Abi Abdullah ibn Abi Musa ad-Dalil annahu stuftiya fi ahli al-Iskandariya anna ash-shamsa taghrubu biha wa man ala manaratiha yara ash-shamsa ba'da zalika bi zamanin kathir. Abu Abdullah ibn Abi Musa ad-Dalil degan olim dan fatvo so'raladi. Iskandariya ahli, Misrdagi Iskandariya ahli anna ash-shamsu taghrub biha, Iskandariyadagi kishilar uchun quyosh botgan bo'ladi, deyapti. Va man ala manaratiha, Iskandariyadagi o'sha baland masjidlarning minorasini tepasiga chiqib ozon aytaman deganlar esa hali tepadan turib quyosh botmaganini ko'radi. Yerdagilarni haqida quyosh botib bo'lgan, deyapti. Lekin minoraga ozon aytaman deb chiqqan kishini haqida, deyapti, quyosh botmagan bo'ladi, quyoshni ko'rib turadi, deyapti. Yerda ozon vaqt kirdi deb ozon aytilgan bo'ladi, minoradagi kishi hali quyoshni ko'rib turgan bo'ladi. Faqola shunday aytgan ekanki, shu savol so'ragan, shunda nima qiladi tepadagi kishi? Yoki pastdagilar ham tepadagini hukmini olib turib, modomki tepadagi kishi hali quyosh ko'rib turibdi, vaqt kirmadi deydimi? Yerdagilar tepadagilarni e'tiborga oladimi? Yoki aksincha tepadagi kishi bo'ldi, yerdagilar ochib yubordi, men ham ochib yuboraman deb ochib yuboradimi quyoshni ko'rib tursa ham? Şimdi aytgan ekanki, yahillu li ahli al-baladi al-fitru wa la yahillu li man ala ra'si al-manarati idha kana yara ghurub ash-shamsi. Yerdagilar uchun, shahar aholisi uchun quyosh botishi bilan ro'zani ochishi halol. Lekin minorani ustiga chiqib olib, o'z ko'zi bilan quyosh botmaganini ko'rib turgan kishining haqida og'zini ochishi halol emas, deydi. Ya'ni ro'zasini ochishi halol emas. Li'anna maghrib ash-shamsi yaxtalifu kama yaxtalif matla'uha, ya'ni quyosh botishi farqli bo'ladi, xuddi quyosh chiqishi farqli bo'lgandek. Fa yu'tabar fa ya'tabiru ahli kulli mawdi'in maghribahu, har bir joyni aholisi o'zi turgan joydagi quyosh botishini e'tiborga oladi. Shuning uchun Dubaydagi o'sha eng Burj Xalifa deb qo'yadimi, eng baland bino, shuni eng tepa qismlari bilan eng pastda o'sha yerda taqvimga qarasangiz alohida farqlab qo'ygan. Ya'ni 5-6 daqiqa bo'lsa ham farqi bor. 10 daqiqa, hozir necha daqiqacha bilmayman. Masalan, yerda ozon aytsa, masalan, yer aholisi ozon aytsa, nechidir qavatgacha
Şu hüküm varatta uyağa neçedir kavattan keyin, ular kançadır dakikadan keyin açadı. Yana teparağı kançadır kavattan keyin, teparağı ularga Allah'a da vaxt vergiyle koyulgen. Çünkü en tepedeki hazır bitti bina. Ula pasada birinci kavatta yok, ikinci kavatta nergiler mesela 30. 40. kavatta olsa yok, 50. kavatta olsa ulanın hakkıdan nema batma gen buladı. Kuyaş alıp batma gen buladı, yani körüntür gen buladı. Demek ki her bitti cahide kişiler özünü cahide kuyaş batışını etibarga aladı. Namaz diyem aynı şu, mazır uzayam, namazam bitti nema. Demek ki samolette gidecekken kişi vakt kirgen, kirmegenliğin anı havalış gereği. Şimdi musafir kişinin hakkı da vakt meselesi asasen böyle ki 3'e 5 vakmaz, onun hakkı da 3 vakti seyiz buladı. Bamdat vakti Allah'ı da, peşin bilen asrı camlı bir okusu caiz bu genliği için bir Allah'ı da, yani peşin vakti kirdi mi yok mu, şunu yakaraş gereği buladı. Ve şan bilen hıftan, yani şan vakti kirdi mi kirmedi mi, şan bilen hıftan okusu vakti Allah'ı da. Şu 3 vakti kirgen kirme genliği anıkla barış gereği. Bamdat meselesi de, ihtiyatını aladı. Bamdat meselesi ihtiyatını aladı. Vakt kirişini ne bilen biledi? Adette. Samolyotta bulayım. Ahirde bulayım. Adette vakt kirgenini ya özü kürüş bilen, közü bilen kumbat kendini körse şam vakt kiripti dedi. Ya ki Bamdat'ta mesela Bamdat vakti de tan atkenini özü körse Fecr-i Sadık ya da Fecr-i Sadık kirgenliğini öz közü bilen körse o da vakt kirgenliğini bilgen buladı. Körüp be. Anıklagen buladı. Ya ki inançlı kişinin haberi gete yani. Abdullah ibn Umm Maktum Buhari'deki sahih hadiste la yuqalu la kana la yuazzin hatta yuqalu lehu asbahta asbaht. Yani tang attı deyip haber vermeguncha azan etmezler. Çünkü gözleri aciz, özleri körüp namaz vakti kirgenini bilmezdi. Onunla başkala tang atkanın haberini verirdi, Türkiye azan eterdi. Demek ki vaktinin kirişi ya öziz körüp bilesiz ya buranın haberi gete yanasız. Samolyotda ham xuddi shunday, o'zingiz ko'rsangiz, Bamdat vaqti kirganini ko'rib bila bilsangiz, xuddi shunga tayanasiz. Uni ajrata olmasangiz, ishonchli kishi, biladigan kishi xabar bersa, shunga tayanasiz. U ham bo'lmasa, nima qilasiz? Ehtiyotini olasiz. Ehtiyotini olasiz deganimiz, masalan, siz hozir qayerda ketyapsiz? Qaysi shaharda ketyapsiz masalan? O'sha shahardagi masalan, namoz vaqti, Bamdat vaqti qaysi payt kiradi? Shuni bilsangiz, siz endi shuni yuqori tarafida bo'lganingiz uchun ehtiyotingizni olasiz aytganimizdek pas bilan yuqorini farqi bor. Ehtiyotingizni olib, roza masalasida sal ertaroq og'zingizni yopib oling deymiz, saharlik qilib oling deymiz. Masalan, falon paytda, yerdagilar falon paytda, masalan, endi siz qaysi tarafga uchishingizga ham bog'liq, qaysi tarafga qarab ketyapsiz, qaysi shaharni ustidan o'tyapsiz yoki qaysi mamlakat ustidan o'tyapsiz. Xullas, o'shani bilib, o'sha mamlakatni masalan vaqtini ichida kirishini bilib, ehtiyotingizni olib, xullas, roza masalasida ertaroq masalan saharlik qilib oling deymiz, yoping, saharlik qilib oling deymiz. Namoz masalasida esa aksincha kechiktiribroq o'qing deymiz. Aniq namoz vaqti kirdi degan ishonch hosil qilib, chunki namoz o'zi kun yorisha boshlaydi. Bo'ldi, kun yorishi birdan kun chiqib ketib qolmaydi-ku, o'zi bilinadi. Kun yorisha boshlagan paytda o'qisangiz bo'ldi, namoz vaqti kirganiga aniq ishonch hosil qilasiz. Uni endi o'sha samolyot oynasidan ko'rib, kun yorishib, bu yog'iga endi o'zi fajri kozib bor, fajri sodiq bor, fajri kozibda yorishgandek bo'lib, keyin yana qaytadan qorong'ilashadi. Keyin Fajr Sodiqda yorishib, buyog'iga yorishib ketaveradi. Xullas, o'shani kutib turib, birdan kun chiqib ketib qolmaydi. Aniq namoz vaqti kirganini bilgandan keyin o'qish kerak deymiz. Ro'zada esa aksincha ertaroq og'zingizni ertaroq saharlik qilib oling deymiz. Bu Bamdodga nisbatan, peshinga nisbatan endi ayni quyosh zavol nima tikka kelgan zavoldan oldimi, og'madimi buni bilish qiyin bo'ladi endi. Lekin zarari yo'q. Asr bilan peshinning vaqti bir bo'lib ketadi musofirning haqqida jamlab o'qisa bo'ladi. Shuning uchun kechiktiribroq o'qiyverasiz ehtiyotingizni olib. O'sha hozir masalan taqriban siz safar qilayotgan joyga qaysi shaharlardan o'tasiz, hozir qaysi shaharni ustidan o'tyapsiz yoki qaysi mamlakat ustidan o'tyapsiz, o'sha vaqtdagi peshin vaqtini bilib yoki chamalasangiz ham bo'ladi. Xullas, ozgina kechiktirib o'qisangiz zarari yo'q. Masalan, mabodo asr vaqti kirib qolgan taqdirda ham o'zi jamlab o'qish joiz bo'lgan holat. Unda xullas o'sha ehtiyotingizni olib kechiktiribroq o'qiysiz masalan. Shom masalasida endi ochiq ko'rsa bo'ladi buni endi. Ya'ni samolyot oynasidan quyosh botganini ko'rib, qorong'i tushgandan keyin bo'ldi shom xotinni shunga qarab o'qilaveradi. Xo'p, 5-chi masala samolyotda o'tirib ozon aytish tushunmi? Ya'ni tikka turib aytish shartmi yoki o'rindiqda o'tirgan joyda ozon aytsa bo'ladimi?
Azan etilir mi? Bazıları namaz zor okuyordu, azanlık. Etmek için sen bulur adı bazılarının hakkında. Lakin ama bugün deyim, azan oturup ayıtsa musafirine hakkında. Oturken cöyde tükke durmasından bu siyam. Ayıtsa ulamalar caiz değişken. İbn-i Abdülbar rahimahullah istedikar kitabında 1. Mücella 403. bitti ayıtadılar ki وَأَمَّا قَوْلُ مَالِكٍ فِي هَذَا الْبَابِ لَا بَأْسَنْ يُؤَذِّنَ الرَّجُلُ وَهُوَ رَاكِبْ فَلَا أَعْلَمْ فِيهِ خِلَافًا لِلْمُسَافِرِ diyebdi. İmam Malik'in bu baptaki sözlerine kesek, İmam Malik'in bu baptaki sözlerine kesek, kişi oturgen halette azan ayçisinin zararı yok, musafirinin hakkı da hılah varlığını bilmeyim yani. Yani musafir ulağı da oturup alıp, köşe, özünü merkebe oturup alıp, ulağı oturup alıp azan ayçisi de zararı yok kendiliğine. Hılah varlığını bilmeyim yani dedi. وَمَنْ كَرِهَهُ لِلْمُقِيمِ لَمْ يَرَ عَلَيْهِ اِعَادَةَ الْاَذَانِ Yani mukim üçün musafirmez, belki mukim oturup etmeydi. Deyip onun hakkı da oturup azan etse makruh degenlere baba da oturup azan etse azanını kaytarsın değişmeyken, şu azanı azanı ötede değişken. Deki musafirin hakkı da deme yok diyepti. İhtilaf yok, ihtilaf varlığını bilmeyim yani diyepti. Baba da şu oturup azan etse orası ise oturup azan etse bu caiz. Ki İbn Ömer'den bir nakil keltiradı İbn Abdülbar. Ennehu kâne yu'ezzinu alel ba'ir ve yenzil fe yuqim diyebdi. İbn Ömer radıyallahu anhuma tüyelerde sefer kısalar, tüyelerde gidiyken halette azan eterkenler, ki namaz okumak şey olsa düşüp kâmetini, ikâmeni yerde eğitip ki namaz okurkenler. Şu yeri tıhtısı yapılarken, Subhanakallahumma bihamdik, neşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve netûbu ileyh. Mümin kişi elbette ya mukim buladı ya musafir buladı. Mukimlikte hem Allah'a ibadet kıladı, seferde hem Allah'a ibadet kıladı. Mukimlikte Allah'a kendi ibadet kılıçtı biliş gereği bu gendik. Seferde hem Allah'a ibadet kılıçtı elbette öğrenç gereği.